Singlim yaşınız nechida? 15'da. 15 yaşdasiz. Nechinchi sinfda o'qiysiz shunda? 9-chi. 9-chi sinfda o'qiysiz. Sizning bolangiz, siz 15 yoshli bolangiz. O'sha qomlarda deb aytishyapti. O'sha qiz bolalaringiz yo'q. Bu otasini ayblayapti. Siz nimaga sirazmaylisiga uchramadingiz? Naqa qizimizni o'rlagan, shundan gumon qilyapmiz, deyapti. Haqiqatan ham shunaqami? O'zingizning otangizmi? Qo'rqaman. U o'ldirib qo'yishdan ham toymaydi. Qachondan beri bunaqa ish qilib kelgan? 13 yoshimdan beri. 13 yoshingizdan beri? 2 yildan berimi? Hech qanaqa javob yo'q, deyishyapti. Ekspertiza ham chiqmagan, nimaligini ham bilmaymiz deyishyapti. Shunchidan menga murojaat qilishgan. Sizlar to'g'ri tushunishdan xoliman, shunchidan ularni yuzlarini ko'rsatib, aynan adresini aytmaymiz, faqat viloyat tumanlarini aytyapmiz. Sababi bular gumonlanyapti, bu ish yopilib ketadi deb. Bular o'sha prokuraturadan, ichki ishlardan shubhalari bor. Shunchidan bizga murojaat qilgan va homilalik bo'lib qolgan deyapti. O'sha homilador deb aytishda sizga o'zingiz ham bildingiz. Shunaqami? Bizani to'g'ri tushuninglar, bu narsalarni olib chiqish ham juda qiyin narsa, bularga ham, bizaga ham, menga ham. Hozir endi qizlari bilan suhbat qilamiz-a. Endi qizlari qanaqa gapiradilar, nima deydilar? O'zingizlar mana ko'rasizlar. Kimdir jazolanmasdan qoladi, shuncha qirli ish qilib, bizga yana aybdor bo'lib, qizimning nomi bulg'anib qoladi degan uchun ham men hozir bu yerda chiqarib beryapman. Shu narsani sizlar tushunishingizni xohlayman va Toshkent viloyati Yuqori Chirchiq tumani mutasaddilaridan so'rab qolamiz. Bu narsani shunchaki qoldirmanglar. Bu narsani biz o'zimiz nazoratga olamiz. Sizlar nazoratga olsanglar qonuniy bo'ladi hammasi. Qisqachagina eslatma, birinchi kommentariyada silka turibdi. O'sha silkani bosib kirib, agar sportga qiziqadigan bo'lsanglar, hozir ayni futbol avjiga chiqqan vaqti, normal soqqa ishlab olsanglar bo'ladi. Kommentariyadagi silkani bosib, qaytadan registratsiyadan o'tib, promokodga Shuhratovich deb kiradigan bo'lsanglar, $200 bonus egasi bo'lishingiz mumkin. Assalomu alaykum, hurmatli do'stlar. Sizlar bilan Sirojiddin media kanali. Hurmatli do'stlar, hozir menga Toshkent viloyati Yuqori Chirchiq tumanidan murojaat bo'ldi. Demak, bu yerda yana juda ham ayanchli holat deb bemalol ayta olamiz, chunki bizga bir opamiz murojaat qilganlar. Esingizda bo'lsa, bundan bir 7-8 oy oldin ham shunga o'xshagan bir video chiqargandik. Bu yerda ham xuddi shunga o'xshagan. Demak, hozir opamizning aytishlari bo'yicha turmush o'rtoqlari o'z qizini, kenja qizlarini o'sha zo'rlaganlikda ayblashyapti. To'ng'ich qizingizda, eng katta qizingizda zo'rlaganligiga ayblashyapti. Bu yerda hozir singlimiz ham o'tiribdilar, birpasda ular bilan ham suhbatlashamiz. Nima bo'ldi? Nimaga murojaat qilyapsiz? Nima deb gapirishga ham hayronman. Hozir aytdik, biz hozir to'liq adresini aytmaymiz, ko'cha mahalla nomini aytmaymiz. Bu narsani prokuratura biladi, chunki ekspertizalar olingan. Demak, Toshkent shahar Yuqori Chirchiq tumanida bo'layotgan. Opamiz mana aytyaptilar, siz boya menga aytdingiz, o'sha o'zingiz turmush o'rtog'ingiz qizingizni zo'rladi deb aytyapti. Siz qayerdan bildingiz uni? Qizim o'zi aytdi. Qachon aytdi? Shu 7-sentyabr kuni soat 1 bilan 2 ning atrofida abitdagi. Masha oyi 2021-yil, bugun 26-chi bo'lsa 7-sentyabr kuni sizga aytdi. Nima deb aytdi? Men ishda edim. Ishlayotgan vaqtimda tushlikka chiqqan paytimda telefon qildi. Telefonda shunaqa odam meni shunaqa quvvatda zo'rlagan. Shu jinsiy tomondan zo'rlagan. Jinsiy tomondan zo'rlagan deb aytdi. Keyin men yo'q, bo'lishi mumkin emas, nima deyapsan deb. Hozir qattasan desam, o'sha maktabdan chiqqanda o'sha boshqa birov
begona nomerdan o'shatdi meni. Shunda siz eshityapsiz. Tak, qarang-da, opa. Bu eshitib turib siz ishonmadingiz? Ishonmadim. Nima dedingiz keyin? Sening bilan uyga bor dedim. Bular maktab nechinchi sinfda o'qiydi? Qizingiz. 9-sinfda sınıfta, kichkinasi 1-sinfda. Sınıfta. 9-sinfda. Uyga bordi deydingiz. Uyga borman, tez-tez. Shuni aytgandan keyin ham otasi uyda bo'lgan, to'g'rimi? Uyga bordi dedi, siz unga ahamiyat bermadingiz, to'g'rimi? Yo'q. Uyga bordi dedingiz. Keyin ketdi. Uyga ketgan, to'g'rimi? Yo boshqa joyga ketdi. Uyga bormagan. Uyga borsam odam meni o'ldiradi dedi. Kiman yo'q, uyga borganman, tez-tez ishimni bitirib boraman, uyda gaplashamiz dedim. Undan o'zi bir hafta oldin aytib yuruvdi, sizda gapim bor, sizda gapim bor deb aytmoqchi bo'lib yurgan ekan, men e'tibor bermaganman-da o'zim. Ha. E'tibor bo'lgan ekan. Be'tibor bo'lganman o'zimda ham o'zi. O'sha uyda gaplashamiz dedim. Uyga borgan dedim. Keyin u menga yo'q, uyga borsam odam o'ldiradi deb uyga bormagan. Katta opamlarnikiga borgan. Xolasini uyga borgan, opasi xolasini uyga borgan. Demak, do'stlar, biz opalar bilan ham gaplashdik, lekin ularning ham quda andalari bor ekan. Bu narsalarni ish bo'lmasa o'sha yuzingizni ko'rsatmaymiz deganimizda qudalarim bor, bari men tanishadi deb, lekin menga aytib berdilar. Demak, kelganda ularni aytishi bo'yicha bularga ham aytgan, shunaqa dadam meni zo'rladi deb aytgan. Keyin undan keyin adalari nima qilganda dadangiz keldi, hozir sinimizam yonida o'tiribdilar. Undan keyin dadangiz keldimi? Ha, bu yoqqa, mana shu uyga. Biz hozir xolalarning uyidamiz, demak kelib turib ularni aytishi bo'yicha nimaga unaqa qilyapsiz, nima bo'ldi, nima deyapti bu qiz deb boshda ishonmagan ular ham. Deb ana qilgandan keyin adasi kelgan, yo'q, men unaqa hech qachon qilmayman deb aytgan va undan keyin xolalari ekspertizaga olib boraman degandan keyin endi bularni aytishi bo'yicha o'zgarib qoldi-da, shundoq ko'tarib yulib olib ketdi deb aytyapti. Pichoq o'qtalmadimi, shuni nima qildi? Sudrab olib chiqib ketgan. Olib chiqib ketgan, siz bu yoqda bo'lgansiz. Shu yerda bo'lganman. Men ham qolib ketdim. Siz ishda bo'lgansiz aytgandan keyin, keyin keldingizmi bu yoqqa? Ha, ishdan chiqib to'g'ri bu yoqqa keldim. Kelganingizda qizingiz shu yerdami deysiz? Shu yerda edi. Ikkala qizim ham shu yerda edi. Ha, siz ham guvohi bo'lgansiz unda. Olib chiqib ketishini shu yerda edim men ham. To'xtang deyishimga quloq solmasdan olib chiqdi. Men ham kichkina qizim ham qolib ketdi-da, uni zo'rlab, sudrab yig'lasa ham qaramasdan zo'rlik bilan olib chiqib ketdi. Qo'lidan ushlab tortib. Chiqib ketdi. U opangiz o'sha ekspertizaga olib boraman deganlar. Doktorga olib boraman deganlar. Siz nima dedingiz eringizga? Mayli, qolsin. Men ham shu yerda qolaman, siz uyga ketavering, ikkalamiz ertaga doktorga olib borib ko'rsatib, keyin uyga boramiz deganimizga u qarshilik qilib, hech kimning gapiga quloq solmasdan zo'rlab olib chiqib ketdi. Qo'lidan sudrab, itarib olib chiqib, ko'chada mashina turibdi deb aldadi bizani, ishonasizmi? Aldadi. Уже men buni olib chiqib ketgandan keyin уже orqasidan chiqsam, уже ko'chani boshiga yetgan, hech qanaqa mashina yo'q, shundoq mashinaqasi itarib olib ketyaptida zo'rlab. Yig'lab ketyapti dodlab qizim. Endi bitta narsa olib chiqib ketdi. Undan keyin siz yana shubhangiz уже ortdi qizingiz. Конечно, albatta. Ortdi yana shubham. Men уже o'zimga kela olmadim, shokka tushib qoldim. Keyin tez-tez uyga olib borsa kerak deb o'ylab, kichkina qizimni tez-tez kiyintirdim-da, sumkalari, maktab sumkalari qolgan edi. Oldim. Da uni orasida anaqa Shohruh degan hokimiyatdan telefon qilib qoldi. Bugun oxirgi kuningiz, shtraf to'lashim kerak edi men. Jarimasi bor edi adasini, erimni. Undan oldin Jahongir degan o'g'limni kichkina barmog'ini 11 mina yulib olgan edi. Ha. Anaqa lupasiga tekkani uchun. Aqli joyidami? Undi. Na, qayerda o'qiganmi? O'qigan, gaz elektrosvarshikda o'qigan. Oliy ma'lumoti yo'q-a? Yo'q. Demak, qarang, ishlaydimi biror joyda? Ishlamaydi. Ishlamaydi. Uyda o'tiradim faqat. 2014-yil 2-3 oy paxta chiqarish zavodida ishlagan. Ishlagan, keyin ishlamaydi. Oilani kim boqadi? Men. Siz ishlab boqaman. Ertalab
6 yarımda çıkıp gitmem, keç kurun 8, 9, 10 da, 12 de, 2 de kegen vaxtlarım var. Bayağı işte üyde dom robotnice, üy hizmeti de işleyim. Üy hizmeti de işleyim bana. Dediyiz, hazır. Kim ondan ki ne mi oldu? Yap gitti. Kim ben o şu, işte, 171 bin iştiraf saldı. Onda ya ben... Ha, o bayağı anakı boyunca. Kim? Milisa çakırıp, Çözkova çakırıp, onda ya yığılış buluyordu hakimiyette. Çora kuruyla diyenimde o şu 171 bin 500 som carime saldı. O şanı... Yok, umayla. Denesen çünkü hazır kızız bu işi gerçek yaptı. O şanı tolaşke bağırdım ben, hakimiyetke bağırdım. Toladım da uyge bağırsam yok. Kanyaşla ben toladım, kim toluydu? Mayla, o şanı o şakınge torkiyken bağırdıyız, toladıyız. Ondan ki uyge bağırdıyla mı? Uyge bağırdım. Kıçkına kızımına uyge bağırsak, uyda yok eken bula. Kızızam yok? Yok, kızımam yok. 40 minit bir saatten kendi telefon kılıp bize anam kidamız dedi. O şey anasını. Uzun anasını. Hı, uzun anasını ki yok ketken. Ne yakşı dedim. Tinç mi silahır desem tinç dedi. Hazı boramız demek, dedi. Şundayım, demek bunda şu kız bize hem bağır bir şanma yapsın. Şuna kabul yaptı. Kız izge onca hakikaten şuna kabul gendi şanma gendi kendisi de. Olmasa sizi karakterizden şuna kadar düşündüm ben. Yo, iç içimden sezip yürürdüm çünkü bir yarım yıl oldunum kelinim koşunla yapırken de ben çöte erin boş kaçı münasebette kızıyım mı lan sen itibar vermeye yapsan da bu şey. Keliniz bilen yana bir keliniz bilen yaklaşkanımda eşittim ben hatta ki bir şey kimsiz halat diyeyim kurup kagan mavlana bir geliydi de baytti de o o şey münasebat kılıyet gelmez o şuna kadar payti de kurup kagan paytlarım ben bu gelendi baytti yani o başka narsa o sütlerini makbulunadı yani de kalın ki üye gelişti mi? Üye gelişti keyin. Hop. Keyin telefon kıldı kaynanam. O bolar iş boptu. O şatta onasıge yarım man bu kızım mı? Saunada bitti balamının uşap opkevam mandıp aitken eken. Onasıge. Ve halen ki o bitti halasını ki de bugün ben uzum kegen ben ki uzum hem şutta bugün ben. Ha, şuna kadar bakan akın ya. Şuna kadar gen. Ki onası telefon kılıp menge buldu. Ham mahallege şarmanda bulmayla kızı ornamısın uziyle erteyi gapsuz bulmayla. Haması yaptı yaptı kılıp haması ana kabul adı. Maktab anaqa qil maktabga borsa borsin bormasa o'zingni yoningda olib yur ishga chiqsin. Hmm. Ha, shunaqa murojaat qilma, yo'q, qozon qilmaychi qozon. Ha, shunaqa dedi. Shunaqa dedi. Shu bilan keyin bo'pti dedik. Keyin uxladik yomayon bu yig'lab chiqdi kechasi bilan. Siz menga ishonmaysiz dedi qizim. O'zim ham yig'ladim, bu ham yig'ladi xullas. Bu 8-ci günü mü, 7-ci günü mü, 8-ci günü mü? 8-ci günü, şu 7-ci günü keç kurum bu adken. Bu adı mı? Kızız yerine sizge aitti, hakikaten şuna kadar bu gandım. Siz menge işonmazsınız da baytti. Siz bilmiyorsunuz adamı kanak aligini dedi. Uşutu maili, anaka kıl, sabır kıl, bunlarsa çorasını toparımız dedim. Şu bulan okuladık, yonmayan uşak günü yottik. Yeterlep durdun mu akımız ki? Yırtılıp durdum. Uşak günüm. Ne kadar kıldınız mı ya? Siz bana bakan geldiniz, ekspertize ya vardım dediniz, doğru mu? Yok, o... Kaçın, Melisa'ya müracaat kıldınız mı? 11. sentyabr günü müracaat kıldım. Demek 8. olsa... 3 gün. 2-3 gün yürüdüz. Hali işanıp işanmasından yürüdüz. Ha, ben bunu... İkilerini yürüdüz, doğru mu? Doğru yaptı da. Ha, çünkü bu... Orada o şey... Balayan bugün, hani uçay tanışken bala bugün, o şey hani... Ha, bu... bunu özün tanışıp değil, balası bugün, ha? O şey aitken bu. O şey... Bu ayısıge, bu usuge aitken. Ha, tanışın vardı belki. Ha, ula telefon kıgen onge. Hulas kema degen. Muman yakınlaşma biz tarafı bu oldu, yığıştırdı yani. Bizi özümüz anaka tinç tinç kılıp, çikimge yapsa öz kamasından mektabı bitirse, yakşı joydan çıksa, uğrap çırmap bir varamızdı işte. Degen unge. Çin
tushundim. Bu to'g'risida hozir yana qat'iylik gaplashamiz. Qarang-da, siz ekspertizaga berdim deb aytgandingiz. Yo, militsiyaga murojaat qildim degandingiz. O'sha Toshkent shahar Yuqori Chirchiq o'sha mahallangizga militsiyaga murojaat qildingiz. Qaysi kuni? 11-sentyabr kuni. 11-chi kuni. Endi qarang, xo'p, tushundim. Bu oxirgi marta siz bilishingiz bo'yicha siz undan keyin yana ishga chiqib yurdingiz 8-inchidan keyin, to'g'rimi? Bir kun, 10-sentyabr kuni chiqdim. 10-sentyabr kuni ishga chiqdingiz. 8-9 chiqmadingiz, erishyotdi edi. 9-sentyabr kuni. Yo'q. 9-sentyabr kuni ertalab men buni doktorga ishga olib ketaman dedim birinchi. Ishga olib ketaman deganimda o'sha bolaga telefon qildirib men gapirtirdi. Men seni umuman bu yoqqa yaqinlashma, yaqinlashsang qamataman, sen hamma anaqa qilgan ishlaringga javob berasan deb gapirtirdi. U keyin aytdi. Mayli dedi. Nima bo'lsa bo'lsin, lekin o'sha tirandan qutqarish kerak qizni. Siz men oxirigacha yetaman. Siz bormasangiz, militsiyaga men boraman deb aytdi u bola. Ha, demak, qizingiz yana bir do'sti bo'lgan deb shunaqa deylik. Do'sti bo'lgan. Buni hozir qizingizni o'zi bilan gaplashganda bu to'g'risida atayinni gaplashamiz. Demak, u bola. Demak, o'sha bola o'sha qilish uchun javob berardi. Bu narsani o'sha bola ko'tardimi? O'sha bola qizimmi? Qizim mendan oldin u bolaga aytgan. U bola kim majbur qilgan menga aytishiga. Ha, uningga aytdim. Xo'p, undan keyin xo'p, aytdi ham. Keyin siz militsiyaga murojaat qildingiz 11-chi kuni. 10-chi kuni ishga chiqib ketdingiz. O'sha 9-chi kuni men ishga olib chiqaman deganimda ertalab nima o'sha bolani deb janjal bo'ldi-da, ikkalamiz ham urib tashadi. Keriz urib, ishga chiqmadingiz. Chiqmadim. O'sha kuni ishga chiqmadim. 10-chi kuni siz ishga chiqib ketdingiz. Ertalab men Madinani ham, qizimni ham olib ketaman dedim. Siz keriz qo'yib yubormadim. Mazasi yo'q, qo'yib yotibdi-ku, kecha kalta yegan bo'lsa, qanaqa qilsam bilan ishlaydi dedi. Bo'pti, mayli. Ketdingiz shun bilan. 10:30 da chiqib ketdim. Demak, hali sizgacha hali ishonmagan ekansiz. Keyin ishga borib keldingiz. Ishga borib. Xo'p. Va hozir men eshitishim bo'yicha 10-chi kuni ham shunaqa aloqa qildim. Men ishga ketgandan keyin yana shunaqa aloqa bo'lgan, jinsiy aloqa. Qizingiz aytdi. Bu shunaqa kelgan ishdan kelganimdan keyin aytdi bu menga. Yana aytdi, shunaqa bo'ldi deb. Keyin nima qildingiz? Keyin уже ertasi kuni ertalab 11-chi kuni. Men doktorga olib boraman dedim. Biz ertalab biz yoqqa bordik, uni onasinikiga bordik. Yana u bolani ham chaqirtirdik, aytdim, "Key yoqqa" dedim. "Bo'pti, boraman" dedi. Key yoqqa borganimizdan keyin uni onasi, "Men telefon qildim, kelma" deb aytdim dedi. Nimaga desam, nima qilasan, yana sharmanda bo'lasanmi? Kelsa men bitta qiychuv bo'ladi. Kerak emas, bo'ldi qillaring, yopli anaqa sharmanda bo'lmasin. Shu narsani yopilib qozon yopilib qolguncha deyapti. Ha, demak, lekin 10-chi kuni ham qizingiz aytib turibdi, shunaqa qildi deb, to'g'rimi? Yana mana ishonmang. Zo'rladi degan ma'noda aytyapti. Keyin militsiyaga murojaat qildingizmi, qilmadingizmi? Keyin uyga ketdik, uchalamiz. Men, adasi, qizim uyga bordik. Uyga borganimdan keyin men aytdim, agar shunaqa haqiqatdan boshqa bolam bilan bo'lgan bo'lsa, qizim dedim, men qattan bilaman, balki ikki qat tur dedim, homilador bo'lib qolgan bo'lsa, sharmanda bo'lmaylik. Men doktorga olib boraman dedim. Yo'q, olib bormaysan, nima qilasan, qo'y. Xullas, aldab niyati yo'qda yuvarish, yo'q dedim, men turib oldim. Olib boraman, men o'zim uchun, men onaman-ku, olib borib ko'rsatib kelay, ko'nglim to'q bo'lish uchun olib boray dedim. Keyin mayli. Siz qiz bola deb o'ylayapsiz haligacha qizingizni. Shunaqami? Bilmadim, nima deb o'ylash u paytda. Lekin bo'ldi, mayli, uyog'ini qo'ying, ekspertizaga olib bordingiz. Yo'q, tashmiga olib bordim. Tashmiga olib bordingiz, xo'p. Olib bordim, сразу o'sha yerda ginekologga uziga tushib, uziga tushirib ana qiling dedim. Uf. Shu bilan olib bordim, tashmida uzida ko'rishdi-da. O'sha ko'rgan ayol test olib keling dedi. Aptekadan borib test olib keling dedi. Borib test olib kelgunimcha уже buni
bilmiyorum, o'zi qilganmi yo'qmi, u ayol aytdi, bolani otasini bilish uchun ekspertiza qildirishingiz kerak qizingizni dedi. To'xtang. Demak, homilador bo'lib qolgan qizingiz. O'shanda ham men kirib chiqmadi. Shuncha bolani otasini bilish uchun demak, yo'q, to'xtang. Test olib keling deyapti, to'g'rimi? Test nimaga olib keladi? Homiladorligini bilish uchunmi? Xo'p. Siz kelganingizcha u bolani otasini bilish kerak deyapdim. Qanaqasiga bilib turdim? Значит, o'zi qilganda? Ha, demak, o'zi o'zi qilganda homilador bo'lgan. Ha, o'zingni o'zidan ko'ring. Test ham kerak bo'lmagan. U necha haftalik bo'lgan? O'sha paytda bunga qizimga aytibdi, menga-ku indamadi, qizimga aytgan 1-2 haftalik deb. 2 hafta. O'sha paytda. Hozir demak, yana undan keyin 2 hafta o'tdi. Hozir 8 hafta o'tdi. Yo'q, tushmadingiz. U 10-inchi dedi, undan keyin 2 hafta o'tdi-da hozir. U noto'g'ri aytgan ekan. Keyin o'zi men keyin boshqa joyga olib bordi. Boshqa joyga men keldik. To'g'ri. Demak, siz uji qiz bola emas, uning ustiga homilador. Shunaqami? Shunaqa bo'ldi. Keyin siz o'sha hozir 8 hafta deyapsizmi, 6 haftami deyapsiz? U paytda shu 4-5 haftalik bo'ladi. Buni qayerdan bildingiz? Uni keyin yoqib, yoqdan chiqib to'g'ri men anaqaga bordim, o'sha ekspertizaga bordim, o'zimiz rayondagi ekspertizaga bordim. Ekspertizadagilar aytdi, men biz shundoq ekspertiza qila olmaymiz, borib RUVDdan tegishli hujjatlarni olib kelish kerak dedi. Shu anaqaga. Bu 11-chi kuni bo'yotgan vaqt. 11-chi bo'yotgan vaqt. Uchastkavoyga uchrashdingizmi keyin? Uchrashmadim hech kimga men. Nimaga? Sirozu. Yo'q, bitta narsani tushuning, opa. Sizni bolangizni siz 15 yoshli bolangizni o'sha homilador deb aytishyapti. O'sha qiz bola olmaysiz, yo'q, i bu otasini ayblayapti. Siz nimaga sirozu melisiga uchramadingiz? Xo'jayiningizdan, eringizdan shunchalik qo'rqasizmi? Qo'rqaman. U o'ldirib qo'yishdan ham toymaydi. Yo'q, endi qizingiz turibdi-yu bu yerda. Mayli, bo'pti, mayli, uni ham qo'ying, qarang opa. Bilib turaman, hozir sizga oson emas, lekin keyin nima qildingiz o'shandan keyin? Ekspertizaga borganimdan keyin, ular shunaqa degandan keyin hokimiyatga bordim. Hokimiyatga bordim. Zam hokimga o'sha yerda nomerini berishdi, xotin-qizlarga kirdim. Ha, hokimiyatga bordingiz. Xo'p. Xotin-qizlar kimni uchrashdingiz? Hech kim yo'q edi. Hokimiyatda hech kim yo'q edi. Shanba kuni bo'lgan bunda? Ha, shanba kuni bo'lgan. Hokimiyatda remont ketayotgan ekan, hech kim bo'lmagan. Men keyin xotin-qizlarning qasiga uchradim. U ham yo'q ekan, telefon qilsam, men seshanba kuni bo'ladi qabul dedi, seshanba kuni keling dedi. Yo'q, men seshanba kungacha kuta olmayman, hozir kelsangiz keling, bo'lmasa kerak emas. Keyin ismini bilasizmi xotin-qizlarda kim? Guliston. Guliston opa. Yuqori chiqdi mani xotin-qizlar bo'yicha o'sha raisi, shunga aytdi shanba kuni. Uni vaqtim yo'q dedi. Siz nima voqea bo'lganini aytdingizmi? Yo'q, aytmadim. Yo'q, aytish kerak edi o'shani. Mana shunaqa gaplashib olishimiz kerak deb. Yo'q, aytmadim. Ha. Telefonda aytkim kelmadi. Ha, aytmadingiz, seshanba kuni keling dedi. Ha, keyin men o'sha yerda bitta ayoldan anaqa zam hokimni nomerini berdi, zam hokimga telefon qildi. Qaysi zam hokim? Shu yuqori chiqdi. Ikkinchimi, qanaqasi, ismi kim? Obid aka. Obid aka. Telefon qilib hammasini o'sha telefonda ularga lekin aytdim. Ochiq-oydin shunaqa shunaqa bo'yapti deb aytdim. O'sha yerda qimillamay o'tirib turing qizingiz bilan dedi. Hozir uchastkavoy boradi dedi. Men bu yerdan hozir hech qayerga chiqa olmayman, chunki u qidirgan-ku. U hamma joyga, maktablarga borib. O'sha Yuqori Chirchiq o'sha hokimiyatda. Ha, uchastkavoy shoqa boradi deysan. O'sha yerda o'tirdik, keyin uchastkavoy keldi. Uchastkavoy bilan gaplashdik-da, uchastkavoy RUVDga olib bordi bizani. Demak, qarang, RUVDga bordingiz. RUVD deylik, keldi. Uchastkavoy keldi. Uchastkavoy keldi. Uchastkavoy RUVDga olib ketdi. Xo'p, o'tda nima bo'ldi? Shu ariza yozdik. Men ham qizim ham ariza yozdik. Yozdinglar, keyin ekspertiza qilish kerak edi. Ekspertiza bo'ldimi? Yo'q. Ular aytdi, bugun shanba kech bo'ldi dedi, ertaga ishlamaydi dedi, dushanba kuni borasizlar ekspertizaga. Demak, 13-kuni ekspertizaga, mana. Demak,
boyanchingiz bo'yicha 10-chi kuni ham siz ketganingizda yana shunaqa aloqa bo'lgan. Demak, siz 3 kun o'tgandan keyin dushanba kuni keyin ekspertizaga bordinglar. Qayerdagi ekspertizaga? O'sha yuqori chirchiq tumanidagi. Yangi bozordagi ekspertizaga bordinglar. O'sha yerda ekspertiza qildi hammasini, hamma anaqa kerakli anaqalarni oldi, yozib oldi. Hali javobi chiqmadi deb. Hurmatli do'stlar, bularni ham hozir nimasi meni chaqirmagan bo'lardilar. Bizani meni chaqirganimiz, chaqirganlarning ham sababi shundaki, hozir mana 13-chi kuni bo'lgan bo'lsa, ekspertiza mana 13 kun o'tibdi. Hech qanaqa javob yo'q deyshyapti. Ekspertiza ham chiqmagan, nimaligini ham bilmaymiz deyshyapti. Shunchidan menga murojaat qilishgan. Sizlar to'g'ri tushunishdan xolayman. Shunchidan bularni yuzlarini ko'rsatib, aynan adresini aytmaymiz, faqat viloyat tumanlarini aytyapmiz. Sababi sababi bular gumonlanyapti, bu ish yopilib ketadi deb. Bu ish yopilib ketishdan qo'rqqanlar uchun ham bizaga murojaat qilgan bo'z qilyapti, chunki haqiqatan ham o'sha otasi shu ish qilgani isbotlanadigan isbotlanishini xohlayaptilar yoki bo'lmasa boshqa narsa bo'lsa shu narsalarni aniq ma'lumot olishni xohlayaptilar. Bular o'sha prokuraturadan, ichki ishlardan shubhalari bor. Shuning uchun ham bizaga murojaat qilgan. Bizani to'g'ri tushuninglar, bu narsalarni olib chiqish ham juda qiyin narsa, bularga ham, bizaga ham, menga ham. Hozir endi qizlari bilan suhbat qilamiz. Endi qizlari qanaqa gapiradilar, nima deydilar? O'zingizlar mana ko'rasizlar. Mana singlimiz ham yonimizda o'tiribdilar. O'zlari bilan gaplashmasak baribir bo'lmasdi. Chunki biz hali bu yerda ma'lumotlarni ko'rmasdan, bilmasdan turib ayta olmaymiz, faqat o'zlarini eshitamiz. Singlim, yoshingiz nechida? 15 ta. 15 yoshdasiz. Nechinchi sinfda o'qiysiz shunda? 9-chi. 9-chi sinfda o'qiysiz. Shunaqa qizimiz o'rlagan, shundan gumon qilyapmiz, deyapti. Haqiqatan ham shunaqami? O'zingizni otangizmi? Qachondan beri bunaqa ish qilib kelgan? 13 yoshimdan beri. 13 yoshingizdan beri? 2 yildan berimi? Ha, homilalik bo'lib qolgan, deyapti. Shu homilador deb aytishda sizga o'zingiz ham bildingiz. Shunaqami?